Assalomu alaykum. Mega Tarozi kuzatuvchilari. Navbatdagi ishimizni Namangan viloyati 3 tumaniga olib kelib o'rnatdik. Darvozamiz razmerlari eni 3 metr, balandligi 3,40 bo'lgan. 2 qavatli. Hop, yondorlari 10 ga 5, tagi 10 shiveler bo'lgan. Zamoqlarimiz sistema zamoq. Ochilib yopilishiga e'tibor berasizlar. Bitta barmoqda bemalol ochilib yopiladi. Shumkalari bilan xudo xolisa chiroyli tarzda keldi. Hamma zazorlari ham sifatiga baho beraverasizlar. Orqa tomon ko'rinishlari tekis holatda bo'ladi. Kimga shunday sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol aloqa chiqishlari mumkin. O'zbekiston bo'ylab ustunovka dastavkalar mutlaqo bepul.